Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar hamda obunachilar. Mana karlik baranchalarimiz, namanganlik chustlik Shohruxbek ukamizga sotildi. Chiqarib yuboryapmiz. Inshaalloh barakasini bersin ilohim, yaxshi kunlarga boqsin. Quyonlarimiz sog'lom inshaalloh, taylari, tumshuqlari yaxshi, hammasini ham. Yaxshi, hammasi tagi ham, tumshuqlari ham. Yaxshi kunlarga boqing ilohim. To'rtta samka quyonimiz. Karlik dekorativniy baran.